Assalomu alaykum, Zohirdunus kanalining qadrli obunachilari, sog'imsizlar, salomatmisizlar o'rtoqlar. Bir zil bor ekan, 130 juda chiroyli holatda, juda mehr bilan tayyorlangan ekan. Tomoq og'rib turishiga qaramasdan mashinani ko'rib, o'zim ham qiziqib qoldim o'rtoqlar. Buni sizlarga ilindim. Ko'ringizlarchi, ma'qul bo'lsa videoroligimizni like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmaysizlar do'stlar. Obuna bo'lib ko'rsalaringiz, bizga chiqayotgan videolarda birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar do'stlar. Tomoq og'rib turibdi, bunisiga e'tibor bermaysizlar, moshinaga e'tibor berib, ma'lumotlarini eshitib, qiziq bo'lsa sotib olaverasizlar. Mana shunaqa zildi udaridan so'rab yurganlarga videoroligimizni podlistga qo'shishingiz mumkin. Qani bo'lmasam boshladik. Zil 130 1985-yilda ishlab chiqarilgan mashina ekan. Xo'p, mashina samosval, yuk o'zi ag'daruvchi, dokumentalni ekan. Motor Ural motor ekan, 131 motor ekan Uralni. Motor apketkada hali yangi bo'lgan, apketkadan chiqqan yo'q hali, deyapti. Mana salonlarni ko'ringizlar, salonlarini juda chiroyli holatda, maza qilib, kuningiz yorishib minadigan holatda ekan salonlar ham. Ramasi butun 131 rama qo'yilgan ekan mashinaning ramasiga. Hop. Oyog'idagi balonlari hammasi yangi ekan, 5 kamer fura balon deb shunaqa deyilyapti. Mana ko'rib tursa balon holatlarini yangi holatda. Hop, metan gaz balonlari 6 ta ekan, mana metan baz balonlarini ham ko'rib turibsizlar. Yana nima deymiz? Zadnemos eng qimmat mustanaka. Mos juda qimmat. Bunaqa mos uncha-muncha zillarga qo'yilmaydi. Havo deb, havo mos deyilyapti. Tez yurar ekan bu. U ham ikki xil bo'lar ekan, tez yurari, sekin yurari bo'lar ekan. Bu tez yuraridan ekan deb shunaqa deyapti. Korobka ham yangi motor bilan birga qo'yilgan ekan. Kaliga korobka ham zil 131 korobka ekan. Hop, balonlarini aytdik, 6 ta temir metallari bor deb. Motor mana shu holat o'rtoqlar. Ma'lumotlari ko'p, ma'lumotlari ko'p. Jincha tomoq og'rib turganiga e'tibor bermaysizlar, shuning uchun ma'lumotlarni hammasini yetkazishga harakat qilyapman, lekin imkoni bo'lmayapti. Mashinani mana shu holat o'rtoqlar, motor holatlari ishlab turibdi. Mana biz ovozni o'chirib qo'yganmiz, biz ovozimizga xalaqit berish uchun, bermaslik uchun. Nima deydi? Mashinani 20 ming dollar so'rayapti degan, albatta kami bor ekan. Aka, bu shunchaki terilgan zil emas. Kesin bitta texnikasini tushunadigan inson bilan kesin bo'lni hamma yog'ini tekshirib olsin mashinani. 20 ming dollar deyapmiz, kami bor, uncha-muncha o'tib beramiz deyapti. Mashinani manzili Farg'ona viloyati Buvayda tumani Dehqonobod qishlog'ida ekan. Bemalol ustoz bilan borib ko'rib tekshirib olishingiz mumkin. Men o'zim juda havasim keldi bu mashinaga. Bizda bor ma'lumotlar shular bo'ldi o'rtoqlar. Agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa, tepa tomondagi reklama xizmati nomerlarimiz bor. Reklama xizmatlarimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Juda ko'pchilik insonlar foydalanyapti. Shular qatorida sizlar ham foydalaningizlar. Nima deydi, foydamiz tegsa biz bundan albatta xursandmiz. Agar tadbirkor bo'lsalar, o'z bizneslaringizni ham reklama qilib rivojlantirishlaringiz mumkin do'stlar. Biz kanalimizni qo'llab-quvvatlab, podlishka qilib olg'a deb kommentariy yozib turgan aka-ukalarimizga alohida kattakon rahmat. Mana shunaqa zil so'rab yurganlarga videoroligimizni podlishka qo'shishlaringiz mumkin. Keyingi videoroliklarimizni ko'rishguncha o'zlaringiz ehtiyot qilasizlar.